Assalomu alaykum. Siz UzReport telekanalida navbatchilik qismi ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Studiyada Dilafruz Mirzamahmunova dastlab tanishib oling bugun dasturimizda. Toshkentda muntazam firibgarlik jinoyatini sodir etib yurgan 2 nafar shaxs qo'lga olindi. Onlayn jinoyatlar haqida nimalar bilamiz? Qonunbuzarlar qo'lga olinyaptimi? Poytaxtimizda 17 yoshli shaxs otasining mashinasini haydab fuqaroni urib yubordi. So'nggi paytlarda piyodalar tomonidan sodir etilayotgan qoidabuzarliklar soni ortib bormoqda. Navbatchilik qismi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yurtdoshlarimizni firibgarlardan ogohlantirmoqda. Sababi aynan shu turdagi jinoyatlar ko'payib bormoqda. Ilk lavhamizda 2 nafar firibgar haqida so'z boradi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida firibgarlik jinoyati fosh qilindi. Gap shundaki, 1996-yilda tug'ilgan, muqaddam sudlangan shaxs yana jinoyat ko'chasiga kirib, fuqarolarni aldab, ularning pullariga ega chiqqan. Navbatchilik qismiga bir nechta fuqarolardan kelib tushgan xabarga ko'ra, noma'lum shaxs o'zgalarning mulkini aldash va ishonchsiz iste'mol qilish yo'li bilan qo'lga kiritish maqsadida ularga tegishli bo'lgan pul mablag'larini aldov yo'li bilan qo'lga kiritib, buning evaziga har xil turdagi arzon narxdagi dorilarni ularni ishonchiga kirgan holatda avtomashinasiga tashab qoldirib, ma'lum bir manzilga olib borib qo'yishni aytib, ammo u manzilga ushbu taksistlar yetib borgan vaqtida hech kim kutib olmaganligi hamda ularga nisbatan yetkazilgan moddiy zararni hech kim qaytarib bermaganligi aniqlangan. Gap shundaki, 2021-yil 1-dekabr kuni davlat ismli shaxs Yakkasaroy tumani Bobur ko'chasida Rustam ismli fuqaroning ishonchiga kirib, uni aldaydi. Ya'ni jabrlanuvchining 50 AQSh dollari va 400 ming so'm miqdordagi pullarini olib, arzon turadigan dorilarni berib, 5-chi shifoxonaga borsa turmush o'rtog'i pullarni qaytarib berishini va dorilarni olib qolishini aytadi. Xuddi shunday usul bilan firibgarlik jinoyatda gumonlanib qo'lga olingan davlat ismli shaxs 2021-yil 6-dekabr kuni Mirobod tumani Sodiq Azimov ko'chasida fuqaro Hakimovdan 1 million 300 ming so'm, 7-dekabr kuni Oybek metro oldida Abdurasil ismli shaxsdan 150 AQSh dollar miqdordagi pullarni yaqin insoni kasal ekanligini, dorilarni eltib bersa kutib oladigan oila a'zosi pulni qaytarib berishini aytadi. Bundan tashqari 7-dekabr kuni fuqaro O'lmas ismli shaxsdan 1 million so'm pullarni oladi. Tergov bo'limining ma'lumoti ko'ra, bu kimsa boshqa shu turdagi jinoyatlarga ham aloqasi borligi aniqlandi. Eng achinarli holati, ushbu shaxs 2021-yil 25-noyabr kuni muqaddam sodir etgan jinoyatlar yuzasidan sudning so'nggi hukmiga asosan ozodlikdan cheklash jazosi tayinlangan bo'lishiga qaramasdan, bunga o'ziga tegishli xulosa chiqarmasdan yana jinoyat sodir etish yo'liga kirib, ya'ni oradan 5 kungina vaqt o'tganidan keyin yana jinoyat sodir etish yo'liga kirgan hamda Toshkent shahar hududi bo'ylab 10 ga yaqin jinoyatlarni sodir etgan. Ushbu fuqarolarga barcha holatlar yuzasidan arizalar bilan kelib tushganligini inobatga olgan holatda ushbu fuqarolarga davlat ismli shaxsning fototasviri, ya'ni fotosurati ko'rsatilganda ular ushbu shaxsni tanib olishdi. Taksi to'xtatdim. Murabotga olib tashlasani gaplashdim. Gaplashgandan keyin ketib bormasdan yo'lda taksidan pul so'radim. So'ming bormi dedim, 150 dollarga bor dedi, so'm berdi menga. Men kirib aptekadan dorilarni olib chiqdim de. Olib chiqib mashinasiga qo'yib, frigatni yoniga borsang dedim, Yakkasaroy tumaniga frigatni yonida olib qoladi, pulini beradi dedim. O'zim Mirobod tumanida joylashgan Ipak yo'li bank yonida tushib qoldim. Hozirgi kunda o'sha davlat ismli shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi bandiga asosan ayb e'lon qilinib, unga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Toshkent shahrida sodir bo'lgan yana bir firibgarlik jinoyatiga e'tibor qarating. Bu holatda gumonlanuvchi sifatida tergovga jalb qilingan Radik ismli shaxs fuqarolarni, taksi haydovchilarini aldab pullariga ega chiqqan. 2021-yilning noyabr oylarida bir necha fuqarolar tomonidan Shayxontohur tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga turli xildagi arizalar kelib tushib, ya'ni ularning o'z arizasiga ko'ra noma'lum shaxs tomonidan ularning ishonchiga kirib,
pul mablag'larini uyiga kirib olib chiqib berish sharti bilan olib, yashiringanligi, ya'ni voqea joyidan yashiringanligini holat bo'yicha arizaga tushgan. Ushbu holat yuzasidan olib borilgan tezkor qidiruv hamda tergov harakatlari davomida ushbu jinoyatlarni Radik ismli shaxs tomonidan sodir etganligi aniqlandi hamda jinoyat qidiruv xodimlari tomonidan ushlandi. Gap shundaki, Radik ismli shaxs to'xtatgan mashinaga yo'lovchi sifatida o'tiradi. Yo'lda esa turli bahonalarni aytib, dori va boshqa narsalarni uyiga olib borishi kerakligini vaj qilib, haydovchilardan pul berib turishini so'raydi. Haydovchilar ham firibgarning aldoviga chuv tushib, yonidagi pullarni berib yuborishadi. Do'kon yoki savdo markazi oldida to'xtab, u yerga kirib, haydovchini oldiga qaytib kelmay, voqea joyidan g'oyib bo'ladi. O'zimga yetarli xulosa qildim men. Bunga hamma jabrlanuvchilardan uzrimni so'radim. Qattiq pishoymanman deman. Bo'lganda ham juda ham qattiq pishoymanman. Mayli biz adashib, ahmoqlik qildik, boshqa qilib nima qildik-ku, lekin hech kimni jinoyat qilib borishini xohlamayman. Jinoyat qilishini ham xohlamayman. Men o'zimni tanamda shu narsani tushunib yetib, o'zimga yetarli darajada pishoymandaman. Hozirda Radik ismli shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi B bandi, ya'ni xavfli retsidivist tomonidan aldash hamda ishonchli iste'mol qilish yo'li bilan o'zganing mulkini qo'lga kiritish holati bo'yicha ayb e'lon qilinib, unga nisbatan qamoq qolish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlangan. Shayxon Tohir tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limining ma'lumot berishicha, Radik ismli shaxs fuqarolardan har xil holatda 300 ming so'mdan 1 million 700 ming so'mgacha pul olgan. Qilmish qidirmish deganlardek jinoyat ko'chasiga kirgan bu shaxs endilikda qilmishlarga sud oldida javob beradi. Siz ham hushyor bo'lasiz degan umiddamiz. Onlayn jinoyatlar haqida eshitganmisiz? Internetdan foydalanib fuqarolarning pullarini yechib olishayotgani haqida bilasizmi? Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmat xodimi Jamoliddin Nasimov ayni shu mavzuda maxsus reportaj tayyorladi. Hozir esa shu haqda. Qo'limdagi telefon internet tarmog'iga ulangan. Men u orqali dunyoda sodir bo'layotgan voqea hodisalarini bir zumda bilib olishim mumkin. Bundan tashqari ijtimoiy tarmoqlarda nimalar muhokama qilinayotganligini kuzatib borish imkoniyatiga egaman. Bozor va savdo markazlariga bormasdan turib, aynan internet orqali istagan narsamni sotib olishim, hattoki ijaraga uy ham tanlashim mumkin. Ammo biroz e'tiborsizlik qilsam yoki moliyaviy savodxonligim pand bersa, men jinoyatchilarning qarmog'iga aynan internet orqali ilinishim hech gap emas. Internetdan foydalanib birovlarning mol-mulki va pullariga ega chiqqan shaxslar, qisqa qilib aytganda axborot texnologiyalari bilan bog'liq jinoyatlar tafsilotiga to'xtalamiz. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, tergov boshqarmasi ayni kunlarda axborot texnologiyalari bilan bog'liq eng ko'p uchrayotgan jinoyatlarning ayrimlari haqida ma'lumot berdi. Hozirgi kunda respublikamiz miqyosida axborot texnika vositalaridan foydalanib firibgarlik jinoyatlarini sodir etish juda ham ko'paygan va keskin oshib bormoqda. Bu jinoyatni sodir etishda jinoyatchilar asosan shaxsini ma'lum qilmaslikka harakat qiladi, ya'ni noma'lumligini saqlab qolishga harakat qiladi. Qanaqa sodir bo'lishi mumkin? Misol tariqasida o'lik uy bor, avtoelon yoki shunga o'xshash, demak, ilovalarda biz kirganimizni ko'rishimiz mumkinki, kimdir nimasinidir sotish uchun demak e'lon beradi. Demak, o'sha jinoyatchilar bundan ikkita usulda foydalanishi mumkin. Ya'ni o'zi yolg'on ma'lumotlar bilan e'lon qoldirib, o'zining jabrlanuvchilarini, demak, o'sha mablag'larga egalik qilish harakatida bo'ladi yoki o'sha e'lon qoldirgan shaxsga qo'ng'iroq qilib, uning e'loni bo'yicha qo'yilgan, demak, mulkini sotib olishni bildirib, uning mulkini egallashga harakat qiladi. Birinchi holatda, ya'ni o'sha jinoyat shaxs yolg'on e'lon qoldirib, o'ziga tegishli bo'lgan maishiy texnika buyumi yoki bir uyini sotuvini to'g'risida e'lon qoldirib, hattoki bu to'g'risida boshqa bir e'lonlardan o'g'irlangan fotosuratlarini joylab, unga qo'ng'iroq qilgan mijoziga go'yo yoki haqiqatda shu uyini yoki bir maishiy texnikasini sotish haqida aytib, o'sha buyumni yoki uyini sotib olishiga ishonch bo'lishi uchun u aytgan plastik raqamlarga o'sha pul o'tkazib berishini so'raydi. Bunda o'sha pul o'tkazib berilgandan so'ng jinoyatchi shaxs telefon raqamlarini o'chiradi. Aksar holatlarda, demak, o'sha u ko'rsatgan plastik raqamlar boshqa shaxslarning nomiga ochilgan bo'ladi. Internetda, ijtimoiy tarmoqlarda uy oldi sotdisi, ijaraga berish bilan bog'liq yuz bergan jinoyatlar bilan so'zlarimizni davom ettirsak. Yaqinda Navoiy viloyatida tug'ilgan Abdujalol Xo'ja ismli fuqaro ichki ishlar bosh boshqarmasiga murojaat qiladi. O'z arizasida jabrlanuvchi ijaraga uy olish uchun internet tarmog'ida Ibrohim ismli shaxs bilan tanishganini, fotosurat orqali tanlangan uy uchun
badal to'lovini to'laganini, ammo Ibrohim ismli shaxs bilan aloqa uzilganligini ma'lum qiladi. Ishonchga kirib, pulga ega chiqqan shaxsga nisbatan qonuniy chora ko'rilishini so'raydi. Murojaat asosida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlarining tezkor texnik tadbirlari natijasida mazkur firibgarlik jinoyatiga asl ismi Ramiz bo'lgan shaxs qo'l urganligi aniqlandi. U o'z jinoiy ishlarini yashirish maqsadida asl ismini o'zgartirib ko'rsatganligi ma'lum bo'ldi. Ko'rsatilgan uy fotosuratlari ham internetdan yuklab olingani, ya'ni yolg'on e'lon berganligi oydinlashdi. Buni qarangki, qo'shtirnoq ichidagi qahramonimiz muqaddam O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 166-moddasi, talonchilik 168-moddasi, firibgarlik bilan sudlanib, tegishli tartibda jazo olgan. Ammo o'ziga yetarlicha xulosa chiqarmasdan yana jinoyatga qo'l urdi. Bu Ramiz ismli shaxsning oxirgi jinoyati emas. Umuman aloqasi bo'lmagan uyning fotosuratlaridan foydalanib, yolg'on e'lon orqali birovga berib yubormaslik evaziga badal puli so'rab, yana 5 nafar fuqaroni aldashga erishgan. Fuqarolardan 300 ming so'mdan 800 ming so'mgacha pullarini plastik kartasiga tushirtirib olgan. Oldin probatsiyada turardim. Oldin makler bo'lib ishlardim haqiqatdan. Keyin sim kartamga O'likusga mana shu uyi joylashtirib 100 ming so'm tushirib ko'rdim. Uyni ko'rsatmasdan turib tushirib berdi. Masalan, keyin u mana shu foydalanganimdan keyin o'sha 2ta, 3ta, 4ta sim karta olib yana shunaqa ish takror qildi. Keyingi holatim xuddi shunaqa. O'likusga e'lon berilib Zakrat tashlab bersang, uyi ertaga ko'rsataman degan gap bo'ldi o'sha yerda. Plastik kartaga tashlattirdim. Shundan keyin tashlab bergandan keyin tez sim kartani o'chirib, boshqa sim karta qo'yib foydalandim. Jamlashda holat bo'ldi shunaqa. 6ta holat bo'ldi. Mazkur holat yuzasidan Ramiz ismli shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Agarda siz ham mazkur shaxsdan jabr ko'rgan bo'lsangiz, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga murojaat qiling. Axborot texnologiyalari va internetdan foydalangan holda sodir etilayotgan yana bir jinoyat usuli haqida sizga ma'lumot berib, ogohlantirmoqchimiz. Ya'ni siz internetda biror bir buyumingizni sotish haqida e'lon joylashtirganingizda, aloqaga chiqqan xaridor bilan gaplashishda hushyor bo'ling. Aynan jinoyatchilar siz aytgan narxda buyumingizni sotib olishga rozi bo'ladi. Pulni esa plastik kartaga tashab berishini aytadi. Buning uchun sizga internet silkasini jo'natadi. Agar siz hushyor bo'lmasangiz, uning aldoviga uchasiz. Yuborilgan silka orqali kirib, karta ma'lumotlaringizni kiritasiz. Shunda sizga SMS xabar orqali kod ham kelishi mumkin. Uni ham kiritganingizdan keyin jinoyatchida sizning kartangizni masofadan turib boshqarish imkoniyati yaratiladi. Qarabsizki, hisobingizdagi pullar g'oyib bo'ladi. Plastik raqamining kodi amal qilish muddati va uning telefon raqamiga kelgan maxfiy kodni kirgizishi bu o'sha jinoyatchining u plastik kartada ichidagi mablag'larni tasarruf qilish imkoniyatini ega bo'lishiga sababchi bo'ladi. Natijada jinoyatchi shaxsini oshkor qilmasligi orqali, demak, jabrlanuvchining o'sha plastik kartasida ichidagi mablag'larini o'zining oldingi jabrlanuvchilari, o'zining oldin o'sha pul mablag'larini yechib olgan shaxslarning kartalari yoki plastik zanjirini yaratib, 5-6ta shaxsning nomiga o'tkazib, keyinchalik uni respublikamiz tashqarisidagi, demak, qo'shni respublikalarda ochilgan hisob raqamlariga olib chiqib ketish orqali, demak, pul mablag'larini o'zlashtiradi. Yana bitta narsadan ogoh bo'lish kerak, PayMe, Oson yoki shunaqa bank tizimini o'zini ilovalari mavjud, bank tizimi bilan integratsiya qilingan ilovalar mavjud. Demak, har birimiz bundan juda ham unumli foydalanamiz. Lekin aksar holatlarda fuqarolarimizga o'zini o'sha bank xodimi yoki o'sha PayMe yoki Click ilovalaridagi ishlovchi mas'ul xodimlar deb tanishtirib, plastigingizni o'chirib qo'yamiz, kodlab qo'yamiz yoki qanaqadir nosozlik bor, sizga kod jo'natamiz, shu kodingizni bizga aytishingiz kerak degan bir vajlarni qilib, o'sha natijada fuqarolarimiz bunga ishonib kodini aytgan taqdirda u plastik kartadagi mablag'larni tasarruf qilish imkoniyatiga ega bo'lib, demak, o'sha pullarini yechib olish juda ham holatlar pullarni yechib olish holatlari juda ham ko'paygan. Yana bir sodir etilgan jinoyatga e'tibor qaratishingizni so'rardim.
yana internetda berilgan e'lon bilan bog'liq. Ya'ni bir hamyurtimiz yaxshi niyatlar bilan avtomobil sotib olish uchun pul yig'adi. Internetda esa qisman arzon bo'lgan Spark uning e'tiborini tortadi. Voqeaning to'liq tafsilotini mazkur jinoyat ishini ochishda bevosita ishlagan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi jinoyat qidiruv boshqarmasi tezkor vakilidan eshitsak. Reklamalarda kanalga aloqalanib, bu yerda bir e'lonni ko'rib qoladi o'z-o'zidan. Ya'ni Spark rusumli transport vositasini arzon narxda, ya'ni hozirgi kunda avtosalonlarda va transport vositasi savdosi bilan shug'ullanuvchi bozorlardan da ko'ra, narxlardan da ko'ra arzonroq bo'lganini ko'radi va o'z-o'zidan ishonadi. Aloqaga chiqib, ushbu e'lon bo'yicha ya'ni o'sha noma'lum shaxs bilan savdo-sotiq faoliyatini amalga oshiradi. Ular o'zaro kelishilgan summani kelishiladi, sotib olish jarayoni va o'ziga xos shundaki, u yerda sotuvchi rolidagi noma'lum shaxs jabrlanuvchi, sotib oluvchi rolidagi jabrlanuvchimizga vaqt qoldirmaydi, ya'ni o'ylash uchun, fikrlash uchun psixologik jihatdan vaqt qoldirmaydi, ya'niki olsangiz oling, bo'lmasam bu transportasini oluvchilari juda ko'p. Qabilidagi so'zlardan foydalangandan keyin bevosita jabrlanuvchimiz fursatdan foydalanib qolishni o'ylaydi har qanday fuqaro. Chunki arzon o'z-o'zidan. Boshlang'ich to'lov deydi. Boshlang'ich to'lov uchun muayyan summani tashlab berishni so'raydi noma'lum shaxs. Va uni so'rash natijasida o'z-o'zidan pul o'tkazma qilib beradi. Kartadan o'tkazib bergan yoki bank kassa kartasini o'tkazib berib, o'zaro yozishmalar uchib ketadi. Ularni aloqalash imkoniyati uzilgandan so'ng jabrlanuvchimiz biladiki, shu aldanganligini va murojaat qiladi. Murojaat yuzasidan surishtiruvlar olib borilib, belgilangan ushbu shaxs ushlanib, tergov bo'limiga topshirilib, qonuniy chora ko'rish masalasi ko'rib chiqilmoqda. Jinoyat sodir etayotgan shaxs faqat oyog'ini tagini ko'radi. Bu gapimga shubha bo'lmasa kerak. Menimcha, biz Toshkent viloyatida joylashgan jazoni ijro etish muassasasiga bordik. U yerda katta-katta pullarni aynan axborot texnologiyalaridan foydalanib o'g'irlagan mahkum bilan suhbatlashdik. O'zbekiston Respublikasining Jinoyat kodeksining 168-3G bandi, 240-chi moddasi, 243-chi moddasi, 177-chi moddalar va bir necha yana moddalar bilan 8 yildan ozodlikdan mahrum etilganmi? Kibir jinoyat, internet texnologiya asosida boshqa davlatlardan pul yechish, shu jinoyat qilganmi? Necha pul yechgansiz? 165 milliard 792 million bo'lgan. Ikkinchi nima? Birinchi ishim 35 million dollar pul yechganman. Kompyuterni bilasiz? IT yo'nalishi bo'yicha. Tizim yaratgan programmistman. Necha yoshsiz? 27 ekraman. Yaqin. Hozir 26. Oila bormi? Ikkita farzandim bor. Birinchi nima? Koreya Respublikasiga bo'lganman, Chejuga bo'lganman. O'sha yerda shu internetga kirib, через Sputnik orqali internet olib, mashinada Izraeldan pul ishlay. Izraeldan o'tgandan keyin 10 minut ichida 7 davlat bankiga aylantirganman. Chunki izini qoldirmaslik maqsadida. Lekin hech qanday yolg'on yo'q-ku ochilmaydi. Jinoyatga jazo muqarrar degan deb. Baribir topildi. Bu pullar nima qildi? Davlatlar Shvetsiya banki, Belgiya, Polsha, Koreya, Izrail, Brusselga qaytarganman. Через nima orqali? Shu viza orqali aeroportda edim, Turkiyadan qaytdim Rossiyaga. Rossiyadan o'zi Facebook qidirgan ekan, O'zbekiston zapros bergan ekan. O'zbekistonga kelib, jazo muddatim o'tyapman. Hozir to'r devorlicha o'tirib, har bir kun, har bir soat, har bir daqiqalar inson uchun qanchalik qadrli ekanligini to'liq tushunib yetdim. Payg'ambar alayhissalom aytganlar: "Man g'oshshana falaysa minna." Kim bizni aldasa, u bizdan emas. G'oshshani hamma yo'nalishga ishlatsa bo'ladi bu so'zni. Aldash oziq-ovqat savdosida ham, qurilish mollari savdosida ham, pul oldi berdisida ham, kiyim savdosida ham, umuman hamma muomalaga g'osh so'zini ishlatsa bo'ladi, aldov so'zini. Kim bizni aldasa, nima sohada bo'lmasin, u bizdan emas dedilar payg'ambarlar. Ya'ni musulmon bo'lmaydi dedilar. Chunki Alloh subhanahu va taolo hamma vaqt ko'rib turadi. Kompyuterda oldida o'tirib olib, birovni kartasidan yechyapman, hech kim bilmayapti meni. Men hakerman deb o'ziga boshqa nom qo'yib olgan, boshqa kod qo'yib olgan, u bilmaydiki Alloh subhanahu va taolo ko'rib turibdi. Yelkasida farishta yozib o'tiribdi. U farishtalar kiromayni katibayn trollarni ham yozadi. Boshqa nom ostida kirgan bo'lsa ham internetga yozadi o'zining nomida. Falonchisan-ku deb yozaveradi. Mana shu narsani albatta his qiladigan bo'lishimiz kerak har birimiz.
Buzoqning yugurgani somonxonagacha degan maqol aynan jinoyat sodir etgan shaxslarga atalgan desam so'zlarim o'rinli bo'ladi. Ya'ni jinoyat qilgan inson ertami kechma qilmishlarga sud oldida javob beradi va panjara ortida o'tiradi. Fuqarolarimiz ham ko'rganlardan xulosa qilib o'z plastik kartalardagi pullariga har xil SMS va qo'ng'iroqlarga ehtiyot bo'lishlarini so'rardik. Poytaxtimizda 17 yoshli shaxs otasining mashinasini haydab fuqaroni urib yubordi. Ma'lum bo'lishicha qoidabuzar haydovchilik guvohnomasi bo'lmay turib avtomobil boshqargan. Yuz bergan voqea yuzasidan jamoatchilik muhokamasi bo'lib o'tdi. 2022-yilning 21-yanvar kuni poytaxtimizda yo'l transport hodisasi yuz berdi. Unda 17 yoshli fuqaro tegishli hujjatlarsiz avtomobil boshqarib, Yunusobod tumani Amir Temur ko'chasining belgilangan joyidan o'tayotgan piyodani urib yuborgan. Oqibatda 1963-yil Andijon viloyatida tug'ilgan To'xtasin Matsayev chap oyoq kichik boldir suyagi yopiq sinishi tashxisi bilan shifoxonaga yotqizilgan. Shu o'rinda tabiiy bir savol tug'iladi. Haydovchilik guvohnomasi bo'lmagan yosh yigit mashinani qayerdan oldi? Kim unga avtomobil boshqarish huquqini berdi? Bu kabi savollarga poytaxtimizda bo'lib o'tgan jamoatchilik muhokamasida javob izlandi. Bu bo'lgan avariyalar, bularni ko'rib shu odam itib junji ishib ketadi-da, ertaga meni uni o'rnida, meni bolam bo'lishi mumkin, uni o'rnida meni qizim, kelinim, bolam, akam, ukam shuni ba'zigina his qilinglar deb aytilyapti-da, bu jon kuydirishi asosiy maqsadi. O'g'lingizning qilgan qilig'iga yoki bo'lmasa xatti-harakatiga mayli, bu endi bu palakat deydigan bo'lsangiz, bunga birinchi o'rinda sizni yuragingiz og'rishi kerak-da. Nimaga mashinani farzandingizga hech qanaqa pravasi yo'q bolaga, mashinani minmagan bolaga moyikaga berish haqingiz bor. Bu bir. Xudo ko'rsatmasin, bitta xonadonda boquvchisini agar urganda, shu o'lim bilan borib tugaganda nima bo'lardi? Muhokamada Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i ham ishtirok etdi. Hodisaga aloqasi bo'lgan shaxslar, ya'ni qoidabuzarning otasi jamoatchilik oldida qilgan ishi uchun tushuntirish berdi. Yo'l qo'ygan xatosini tushunib yetdi. Eslatib o'tamiz, mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 1-qismida ko'rsatilgan jinoyat alomatlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Moyka chiqib ketganini mandan ruxsat so'rab, moykadan chiqdim, keyin shahar markaziga bordim. Alaychikidan ketayotdim, tezmas edi, 50 55 60 edi. Shu peshxodni ko'rmay qoldim, mashina to'xtaganda chetga oldimda, oyog'i sindi, vokani ozgina boshida gematoma. Necha yildan beri shu mashinani otangizdan so'rab boshqarib yursiz? Yo'naqi bo'lmagan o'zi. Kursga borayotdim, shu pravaga hozir bormay qo'ydim. Siz dadangizdan so'radingizmi, mashinani olib chiqaman moyka deb so'radingizmi? So'radim shuni. O'zlar berdilarmi? Ruxsat so'radim, iltimos qildim. Shu faqat moykiga olib chiqib kelishga ruxsat berdilar. O'zim to'g'risi afsusdaman bo'lgan narsadan. O'zim tushundim, o'zim xatoimni tushundim. Odamni qaysi holatga kesib qo'yganim o'zim bildim. Voyaga yetmagan shaxs biror bir qoidabuzarlik sodir etsa, ota-onasiga nisbatan javobgarlik mavjud. Shu sabab farzand tarbiyasida ota-onalarga katta mas'uliyat yuklatilgan. Afsuski, ayrim ota-onalarning bu mas'uliyatni to'liq his etmasligi oqibatida yuqoridagi kabi holatlar ro'y berib kelmoqda. Shu o'rinda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi eslatib o'tadi. Fuqarolar haydovchilik guvohnomasini 18 yoshdan boshlab, avtomaktabni tamomlab, maxsus imtihonlardan o'tgandan keyin olishlari mumkin. Hurmatli ota-onalar, farzandingiz erkaligini deb qonunlarni chetlab o'tib, mushkul ahvolga tushib qolmang. Yo'l harakati ishtirokchisiga aylangan har qanday obyekt borki, uning talab va qoidalariga amal qilish shart. Xoq haydovchi bo'lsin, xoq piyoda. Ammo so'nggi paytlarda piyodalar tomonidan sodir etilayotgan qoidabuzarliklar soni ortib bormoqda. Shu sabab poytaxtimizda piyodalar ishtirokida qoidabuzarliklarni oldini olish maqsadida maxsus o'rganish tadbirlari olib borildi. Qo'yliq dehqon bozorining yon atrofidamiz. Yo'llar tirband, aholi gavjum, haydovchi va piyodalar tomonidan harakatlanish qoidalari eng ko'p buzilayotgan manzil. Yaxshiyamki, bu yerda yo'l patrul xizmati inspektorlari vaziyatni nazorat ostiga olib, harakatlanishni ta'minlamoqdalar. Shu o'rinda eslatib o'tsak, bugungi kunda yo'l harakati qoidalari bilan bog'liq sodir etilayotgan huquqbuzarliklar nafaqat haydovchilar, balki piyodalar o'rtasida ham ortib bormoqda. Jumladan, piyodalar bilib-bilmay yo'lning duch kelgan joyidan o'tib, ham o'zlari, ham boshqalar hayotiga xavf solmoqdalar. Yer osti va usti yo'llari bo'lsa-da, to'siqlardan oshib o'tib, xavfli vaziyatlarni yuzaga keltirmoqdalar. Ogohlantiruvchi yo'l belgilariga-ku umuman amal qilinmaydi. Nega qoida buzdingiz deb so'ralganda esa, o'z majburiyatini unutib, yo'l patrul inspektorlariga qarshilik ko'rsatib, do'q-po'pisa qilayotgan shaxslar ham uchrab turibdi. Assalomu alaykum. Birinchi patrul inspektor Sartor Mirzo. Ma'lum, bir daqiqa vaqtingiz bo'lsa, keling, aka, beyora keling. Beyora qoring. Yo'li belgilanmagan qatnov qismini o'tkazasiz-ku.
Şunge. Хорошо, aka ya zadumolsa xayolimda edi. Sizni ko'rsatib turibdilar, bu yoqdan o'tinglar turibdilar. Ana bo'ldi. Tushuntirsangiz, bu ham shunadaku. Yo'q, uchmaydi, salom yo'q, ничего не представляю. Salom yo'q. Ya starshiy bu. Assalomu alaykum. Birinchi batalyon inspektori Sartonov bo'lganmisiz? Yo'l harakati qoidalariga amal qilish ham madaniyatning bir namunasi. Shu boisdan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi yana bir bor eslatib o'tadi. Hurmatli fuqarolar, yo'l harakati ishtirokchisiga aylangan vaqtingizda ehtiyotkorlikni unutmang. Qoidalarga doim amal qiling. Siz UzReport TV telekanalida navbatchilik qismi ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Kelasi ko'rsatuvda ko'rishguncha xayr. Salomat bo'ling.